Ekran matritsa, ya'ni magnitlar mana ko'ryapsizlar, original. Faqat sensoriga Xitoyda restavratsiya bo'lganda Xitoy sensor taqilgan. Change glasslar ham mana shunaqa har xil bo'ladi. Ko'ryapsizlar, mana tayyor, cho'tki bo'lib chiqqan. Bu o'zidan yechilgan sensor, mana ko'ryapsizlar, plyonkasi, cheti oddiyroq bo'ladi. Biz ularga mana o'zidan telefondan yechilgani bu, o'sha Xitoyda qo'yilgani, mana oddiy qo'yilgan. Biz qo'yayotganimiz mana original bo'ladi. Har doim aytaman sizlarga, 100% original narsa qo'yamiz, har doim. Mana cheti buniki o'sha nima desa bo'ladi? Tillani suv yuritilganga o'xshagan bo'ladi. Tilla sifat ko'rinishda bo'ladi. 100% original sensor bu.